Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz. Bugun Instagram sahifamizga kuzatuvchilarimiz tomonidan kelgan eng qiziqarli savollarga javob bermoqchimiz. Mohinurdan kelgan savol. Lubrikant ishlatishda jinsiy organlarga zarar yetadimi? Yo'q, albatta. Lubrikant ayol kishi organizmi uchun juda ham kerakli. Men har birta ayolga lubrikantlardan foydalanish maslahat beraman. Buning sabablariga qarab, agar ayolda hidli выделениелер bo'lsa, клубничный. Agar qin elastichnikligi buzilishi, ya'ni elastikligidan bezovtalik bo'lsa, unda virgin ishlatishga maslahat beraman.